Allohga cheksiz hamd va sanolarimiz, shukronalarimiz bo'lsin. Shunday shodiyona, xursandchilik damlarga yetkazganiga, barcha mo'min musulmonlarimizning qalbiga iymonini, diliga Qur'onini yetkazgan Robbimga hamdlar bo'lsin. Ushbu muborak kunlarga yetishimizga sabab bo'lgan yurtboshlarimizga Allohim ishlarida rivoj bersin. Bugun Namangan viloyati 2 kunlik Namangan viloyatidagi qorilar musobaqasi juda chiroyli tarzda tashkillashtirilgan, juda chiroyli holatda o'tdi. Bir narsani alohida diqqat bilan aytib o'tishimiz lozimki, bu xalqning Qur'onga bo'lgan muhabbati, ularning ilhomi, bu hay'at a'zolarimizni ilhomlarini yanada jo'shtirdi. Qoriya qizlarimizning tilovatlari hammadan ham e'tiborli tomoni ayol zotining haqiqiy munisalik sifatini shu yerda topdik desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayollarimizning hayosi, iffati, nazokati shu darajada bo'ldiki, ishtirokchi qoriya qizlarimiz ya'ni musobaqaning birinchi davrasida o'zlarini ovozlarini hattoki baland chiqarishga istiholi, hayo qiladigan holatlar bo'lib qoldi. Lekin ularga to'g'ri tushuntirilgandan keyin bu qanday kun? Bu Qur'on kuni, bayram kuni, bayram shodiyona bo'ladi, xursandchilik kunlar bo'ladi. Mana shunday paytda qalbimizdagi muhabbatimizni, ilmimizni butun O'zbekistondagi qizlarimizga, butun dunyodagi qizlarimizga, O'zbekistonning ham mana shunday qoriya qizlar bor ekanligini ko'rsatishimiz uchun harakat qilmoqimiz lozim deb ularga tushuntirilgandan keyin albatta ular bor shijoatlari bilan, bor mahoratlari bilan o'qigan Qur'onlarini namoyish qilishga harakat qilishdi. Bu ishlarda tahsinga loyiq jihati qilib aytmoqimiz lozimki, bu yerga kelganimizcha O'zbekistonning boshqa hududlarida ham qoriyalar musobaqasi bo'lib o'tdi. Kuni kecha Namangan viloyatidan oldin Andijon viloyatida bo'lib o'tdik. Andijon viloyati bilan bitta solishtirganda baribir har bitta hududning o'zining mintaqasidagi holatni ko'rsatar ekansiz. Andijondagi qizlarimizning shijoati, g'ayrati bo'lsa, bittagi qizlarimizning mahorati, ma'yusligi, iffat, hayosi boshqacha namoyon bo'ldi. Albatta, bu ayol kishiga xos sifat. Buni ta'zim bilan qabul qilamiz. Bu kunlarga yetkazganiga hamd va sanolar, shukronalar bo'lsin. Mana shunday kunlarda bu qoriyalar musobaqasini tashkil etayotgan yurtboshimizga olib borayotgan siyosatlarida Allohim rivoj bersin. Boshlarini omon qilsin. Yurtimizga ko'p yillar rahbar bo'lishliklarini, ularning atrofidagi dinga xizmat qilayotgan, xossatan O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi Usmonxon Alimov hazratlariga ham, u kishini tasarrufidagi, diniy idora tasarrufidagi barcha vakilliklar, hokimliklar, din ishlar qo'mitasi, barcha tashabbuskor, ya'ni hay'at raislari, bu yerda xizmatda turganlar barchalariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Endi yana bitta mezonni aytib o'tish lozim deb bilamiz. Hay'at shunaqangi chiroyli tuzilgan ekanki, albatta bu yerga kelguncha ba'zilarini bilmaganmiz ham qanaqa hay'at, kimlar kelayotganini. Shunaqa adolat bilan tuzilgan qoriyalarimizni mahoratini, ya'ni 2 xil uslub bo'yicha baholash sistemasi qo'yib berilgan edi. Birinchi uslubda qizlarimizning hifz yo'nalishi, ularning yodlash darajasi, bilim darajasi, ya'ni Qur'onning mezonlari bo'lgan qiroat, tajvid qoidalariga ahamiyat berish bo'lsa, unga belgilangan bitta davra hay'at raislarimiz adolatli baholari bo'lsa, ikkinchi yo'nalishdagi hay'at raislarimiz esa qizlarimizning ovozlaridagi, tarannumlaridagi, ularning o'sha ohangiga chiroyli baho bilan haqiqiy baholar e'lon qilinganda, to'g'risi o'sha ko'zlab turib mana shu qiz g'olib bo'lsa kerak deb qo'ynimizdan o'tkazganlarimizda yuzaga chiqib kelganda, albatta hakamlarning adolati deya baho berish lozim bo'ladi deb o'yladik. Keyin yana bir narsani e'tirof qilib aytamiz. Bu narsaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Namanganning oyalariga, Namanganning ahliga, xossatan o'zim nomimdan. Mana rahbarlarim O'zbekiston musulmonlari idorasi rahbariyatidan barcha Namangan xalqiga, ularning odob axloqiga, ularning mehr muhabbatiga, insoniyliklariga barcha idora nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tan joningiz sog' bo'lsin. Yurt obod bo'lsin. Ayollarimiz, o'qimishli, ziyoli ayollarimiz bundan-da ko'p bo'lsin. 2 kundan bir qayerga borsak, bu ayollar ketimizdan qo'shilib yurishligi ilmga, ahli ilmga bo'lgan muhabbatlari, hurmatini nishonasi edi.
umrlari ziyoda bo'lsin. Nima uchun bir sirni sizga aytib o'taman. Bu narsani endi azaldan O'zbek xalqiga berilgan bir baho deb e'tirof etilgan. Nima uchun O'zbekistondagi allomalar dunyoga tan olingan, dunyo tan olgan allomalar nima uchun bu zamindan ko'tarilib chiqqani bitta sababini ustozlardan eshitardikki, bu zaminni ahli ilmga bo'lgan hurmati, ahli ilmga bo'lgan ixlosini sharofatdan. Ya'ni ba'zi joylarda shunday guvohi bo'ldiki, ustozlardan qolgan burdan nonni ham tabarruk farzandlarimiz sizga o'xshasin, farzandlarimiz sizlarga o'xshasin degan maqsad bilan olishganda to'g'risi xijolat ham bo'ldim. Ammo lekin ey Robbim, nima uchun bu yurtdan qorilar chiqadi? Nima uchun bu yurtdan allomalar chiqishiga bir guvohi deb qabul qildik. Alloh umrlari ziyoda bo'lsin. Robbim bu ixlosiga yarasha Allohim bu zaminlardan davri qiyomatgacha olimlar, qorilar, allomalar, buyuklar yurti bo'lib, buyuk ajdodlarimizning vorislari davri qiyomatgacha davom etishini Robbimdan duo qilib so'rab qolamiz. Buning asosiy sababchilari kim desa, onalar. Ona bir qo'li bilan beshikni terbatsa, bir qo'li bilan olamni terbatadi deb xalqimizning chiroyli so'zlari bor. Ayollarimizning xizmati bu yerda juda ham buyuk. Allohim bu ayollarimizni boshida turgan turmush o'rtoqlarini o'z panohida asrasin. Oilalar tinch bo'lsin. Qancha oila tinch bo'lsa, yurt, mamlakat tinch bo'ladi. Mamlakat tinch bo'lsa, olam obod bo'ladi. Parvardigorim dinimizga quvvat, islomimizga ravnaq, yurtboshlarimiz adolatli yurtboshlarimizni Alloh panohida asrasin. Yurtimizni yomon ko'zdan, ofat kulfatdan o'zi asrasin. Parvardigorim payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan bizlarga kelgan ilm merosini davri qiyomatgacha vorislik haqqini chiroyli ado etmoqlikni Allohim barchamizga nasib muyassar qilsin. Parvardigorim bu yo'lda xizmat qilayotgan rahbariyatimizdan, xodimlardan mana shu yerda 2 kundan beri alohida e'tiborga loyiq jihati ichki ishlar xodimlari, tibbiyot xodimlari, yong'in xavfsizligi barchalar shunaqangi chiroyli tartibni to'g'rilashibdiki, umrlari ziyoda bo'lsin. Yana shaxsan o'z nomimdan minnatdorchilik bildiraman Langar masjidini bosh imom xatibi Musoxon hoji akaga. Bu albatta bosh qosh bo'lish bir inson rahbarligida bo'lmasa bu darajali chiroyli o'tmas edi. Hatto tashqarida turgan onaxonlarimiz ham ichkaridagi holatdan guvoh bo'lishlari uchun katta monitor ekranlar bilan hech kim ichkaridagi holatdan quruq qola olmadi. Umrlari ziyoda bo'lsin. Farzandlarini boshiga, bu xalqning boshiga umrlari uzoq, ko'p yillarga rahbarliklari davom etsin. Allohim ominga qo'l ochib turgan barchamizni zurriyotimizdan ulamolar, hofiz-u qurrolar, oxiratda boshimizga toj kigizadigan zurriyotlar bardavom bo'lishini, salohiyatli farzandlar davom etishini Alloh barchamizga nasib aylasin. Bu o'tkazilgan Qur'on musobaqasidan hosil bo'lgan savobi samarotlaridan shu yurtdan o'tgan jami allomalarga, olim va ulamo, barcha ustozlik qilgan pir va ustozlarga, xususan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ruhlariga fi sabilillah hadiya qildik. Allohim yurtga tinchlik, xonadonga obodlik, ikki dunyoda Allohim barchamizni saodatga muyassar aylasin. Allohumma salli va sallim va barik alayhi bi rahmatika.